Voy, tez o'tib ketdim. Ishqilib radar ishlamasmidi? Aka, u yerda 100% radar ishlaydi lekin. O'zi ishlarmikin yo ishlamasmikin a bu? 3 kun ichida uyingga radardan xat keladi yo kelmaydi? Xotin, nima deb o'ylaysan? Kelarmikin yo kelmasmikin? Kelarmikin, kelmasmikin? Yo kelarmikin yo kelmasmikin? Jahon aka, yana ichis qotdimi? Chiqing, man dori beraman, o'shanda keladi. Ey Xudoyim, iloyim radardan xat kelmasin. O'rtoq, menga xuddi o'sha joydan qizilga 1,5 million so'm keluvdi. 1,5 million so'm to'lasam, keyin mashinani pulini bu oy qanaqa qilib beraman? Oxirgi marta полоса dan xat kelganda chakuvdim. Keladi. Kelmaydi. Keladi. Kuyov, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, oyijon, keling, yaxshimisiz, yaxshi Voy, keldingizmi? yaxshimisizlar? Ha, yaxshi kelyaptim, hozir kirib turing. Jahon aka, faqat urushmang, iltimos, menga ham kelaman deganlari yo'q. Isho, oyi kelganiga birinchi marta xursand bo'lib ketdim. Ha, aytgancha, qizim, mana buni pochtachi tashlab ketuvdi. Radarga tushibsizlar.